Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa Hazorasp atalka bilan kuxnya yerdan ustanov yatib bo'ldik. Mokri zarli akrildan ishlab berganmiz. Stollarni Eron suv chidamli stoldan qo'yib berganmiz. Moykalardan full moykalardan qo'yib berganmiz. Bir qator go'shtni beramiz. Bu yerda endi istagan yo'lini. Bu yerda gel idishi bo'ladi. Suvli guruh ketadi, bu yerdan da suvli guruh ketadi. Bon meva yo'dan bo'ladi. Mana shunday xizmatlarga bo'lsa, bog'ot ko'p mevalar murojaatlaringizda qo'ldan kelsa tayyorlab beramiz. Pasvetkalarni qo'yib berganmiz yana. Akrillar shishadan bo'lib turibdi, yana bizdan ko'rinib turibmiz fasad qismida. Hop. Qayerdan keling? Qanday mexanizm bo'ladi?